Nyu-Yorkdagi janjal. Amerikalik siyosatchilar 9-may kuni Brighton Beachda konsert berishni rejalashtirayotgan xonanda Yulduz Usmonovaga qarshi kampaniya boshladi. Kampaniya tashkilotchilarining ta'kidlashicha, ular Yulduz Usmonovaga omma oldida qilgan antisemitizmga oid bayonotlarni rad etishni va uzr so'rashni taklif qilishgan. Ammo xonanda bunga rad javobini bergan. Ular konsertni bekor qilishga erishgan. Bu vaziyatga xonanda Yulduz Usmonova shunday munosabat bildirdi. Ну что, салам алейкум. Наши соотечественники, узбеки, киргизы, те, которые мои поклонники купили билеты на концерты. Assalomu alaykum aziz vatandoshlarim, o'zbek va qirg'iz xalqi hamda konsertlarimga chipta olgan barcha muxlislarim. Siz Yulduz Usmonovaning ijodini sevganingiz uchun katta rahmat. Barcha chiptalar sotilib bo'ldi. Bu meni juda xursand qildi. Aytishadi-ku, taqdirda nima yozilgan bo'lsa, o'sha bo'ladi. Agar kimlardir menga qarshi chiqayotgan bo'lsa, siyosatga aralashayotgan bo'lsa, bu aslida menga faqat obro' olib keladi. Mayli, qarshi turishsin. Ammo kimdir meni uzr so'raydi deb o'ylasa, adashyapti. Men o'z fikrimda qat'iyman. Eng avvalo, men zo'ravonlikka qarshiman. Ikkinchidan, Falastin erkin bo'lish kerak. Bu ularning yurti. Men doim aytaman, siz qadimiy xalq bo'lishingiz mumkin, lekin Isroil yangi davlat. Shuning uchun o'zingizni dunyoning xo'jayini deb o'ylamang. Balki moliya tizimlarini boshqarayotgandirsiz. Boshqa sohalarga ta'siringiz bordir. Lekin dunyo haqiqatni ko'rib turibdi. Siz butun dunyoni o'zingizga qarshi qilib qo'ydingiz va bizni ham shunga majbur qilyapsiz. Shu voqealar orqali yana asl yuzingizni ko'rsatdingiz. Hech kim sizlardan uzr so'ramaydi. Biz o'zini hurmat qiladigan qadimiy xalqmiz. Alhamdulillah. Biz musulmonmiz. O'z dinimizni, millatimizni va qadimiy yurtimizni hurmat qilamiz. Shuning uchun xafa bo'lmanglar. Qanchalik norozilik bo'lmasin, bu menga faqat kuch beradi. Hattoki sizlarning menga qarshi birlashishingiz ham meni xursand qiladi. Baribir konsertlarda uchrashamiz. Bu safar bo'lmasa, keyingi safar albatta. Alloh menga iste'dod bergan ekan, men kuylashda davom etaman. Men insonlar uchun kuylayman. Hammaga omad tilayman. Adolat esa inshaalloh albatta qaror topadi, deb o'z so'zini yakunladi Yulduz Usmonova.